Assalomu alaykum hurmatli foydalanuvchilar. 3-sinf ona tili 15-mavzu gap mazmuniga mos fe'llar topish mavzusidan 56-mashq yoki vazifani ko'ramiz. Qavs ichida qaysi fe'llar jonivorlar harakatiga mos kelishini aniqlab gaplarni o'qing. Birinchi gapimiz: qushlar simyog'ochga qo'ndi, o'tirdi. Ikkalasidan bittasini mosini qo'yib yozamiz. Qo'ndi, albatta qushlar qo'nadi. Shuning uchun birinchi so'zimizni olamiz. Qo'ndi so'zini. Qushlar simyog'ochga qo'ndi. Ikkinchi gapimiz: tovuqlar donlayapti. Ovqatlanyapti. Tovuqlar donlayapti. Tovuqlar demak don yeydi. Shuning uchun birinchi so'zimizni olamiz. Donlayapti. Nima qilyapti? Donlayapti. Olapar uchasidan qarayapti. Mo'ralayapti. Olapar uchasidan mo'ralayapti. So'zi ko'proq mos tushadi. Mushuk quyosh nurida yayrayapti. Mushuk quyosh nurida rohatlanyapti. Mushuk quyosh nurida rohatlanyapti. ni olsak ko'proq mos tushadi. Demak, bugungi vazifamiz shundan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr.